Assalomu alaykum, hurmatli aziz atmichlar va YouTube kanalimiz a'zolari. Atomi kompaniyasidan yangi Kerio sayohat sumkasi chiqdi. Mana shu sayohat sumkasini men bugun mana Atomidan sotib oldim. Lekin PVC yo'q. O'zingiz ko'rib turganingizdek, mana bunaqa sumka chiqdi. Ta-da! Nihoyat Atomi kompaniyasidan sumka va nihoyat endi hamma joyga sayohatga seminarga o'tganimizda borganimizda butun dunyo bo'ylab Atomi kompaniyasining sumkasini mazza qilib yengil ekan ishlataman. Taglari, oldilari, orqalari va vobshe zo'r, mana bunaqa tiketlar bilan kelgan, dahshat. Eng qizig'i, qaranglar. Eng qizig'i mana bu joydan kulichi bor. Mana bu joydini bunday qilsangiz ochilar ekan. Ko'rdinglarmi? Bundoq kirgizib qo'yganimizda mana bu joydini qilganda ochilar ekan. Ochilganda mana ichi ko'rsataman. Mana ichida har xil anaqalari bor. Saqlanadigan joylari bor. Mana bu joyda ichki joy deydi. Mana bu joyda parfumeriya soladigan, mana bu joyda dori-darmonlarni soradigan shunaqa zo'r chiroyli sumka ekan. Hamma yog'i atomi deb tushgan mana ko'ringlar. Atomi yozuvi bor. Taqolsa biz bu sumkani qanday qilib samolyotga chiqib ketayotganimizda endi ortiqcha sumka emas, buni ichiga kompyuterlarni ham solib olaman mazza qilib degan. Mana bu joydan bunday qilib qilsa ketadi. Samolyotga chiqqanimizda biroq solamizda tepaga ko'tarib yana qo'yamiz. Ana Atomi kompaniyasidan hamma narsalar bor. Atomi emblemalari bor. Juda ham zo'r, chiroyli mana. Ko'tarib yursa arziydi. Ham yengil ekan. Ham yengil, ham mazza. Lekin PVC yo'q. Mazza qilib endi Atomi kompaniyasida ishlatib yuraman. Undan tashqari men zo'r ishlayotgan liderlarga mana shu sumkadan baholasa sovg'a qilyapman. Agar Iqbol aka mandasida mazza qilib ishlash xohlasangiz, hech qanday ortiqcha bo'lmagan gaplarga quloq solmasdan albatta Iqbol aka mandasiga qo'shiling. Va Iqbola komanda sizni eng birinchi statusga chiqadigan, eng katta statusiga bizni komandada birinchi o'rinda, birinchi bo'lib chiqadigan eng kuchli liderlarga aylanasizlar. Chunki Iqbola komandasida statusga chiqish tizimi o'ta kuchli rivojlangan azizlarim. Albatta, katta daromadga chiqay desangiz, Iqbola komandasida men sizni kutib qolaman. Men sizlarni albatta judayam yaxshi ko'raman. Atomi sumkalari bilan mazza qilib endi ishni yana qizg'in davom ettiramiz. Barchamizda mana shunday sumkalar albatta.